o'zimni blogerlik faoliyatimni erkin mana shu fikr bildirganim uchun, erkin yorita olganim uchun jazolandim deb hisoblayman. O'zbekiston yana bir bor interneti erkin bo'lmagan davlatlar qatoridan joy oldi. AQShdagi Freedom House tashkilotining internet erkinligi bo'yicha yangi yillik reytingida O'zbekiston 65 mamlakat ichidan 57-chi o'ringa munosib ko'rilgan. Tashkilotning an'anaviy hisobotida O'zbekistondagi so'z erkinligidan tortib, internet tezligi, internet qimmatligi, o'zbekistonliklarning internetda yozganlari uchun jazoga tortilganligi, yuqoridan qo'ng'iroqlar bilan istalmagan materiallarning olib tashlanishi va hatto hukumat o'z fuqarolarini internetda kuzatish uchun qaysi kompaniyalarning qurilmalari va usullaridan foydalanishi haqida so'z boradi. Keling, avvalo Freedom House reytingi o'zi nima va u qanday tuzilishi haqida gaplashsak. Freedom House tashkilotining Freedom on the Net yoki internetdagi erkinlik hisoboti 2009 yildan buyon har yili e'lon qilib kelinib, uning so'nggi nashrlarida jahonning 6 mintaqasidagi 65 mamlakat namuna o'laroq tanlab olinib, ushbu davlatlar misolida dunyodagi internet bilan bog'liq erkinlik vaziyati chuqur tahlil qilinadi. Tashkilot ekspertlari hisobotni tuzishda internetga ulanishga to'sqinlik qilish, kontentga cheklovlar va foydalanuvchilar huquqini paymol qilish kabi 3 asosiy omilga tayanadilar. Freedom on the Net hisobotidan dunyo bo'ylab huquq faollari, hukumatlar, jurnalistlar, xalqaro tashkilotlar biror mintaqa yoki mamlakatdagi internet erkinligi ahvolini yaxshiroq anglab olishda foydalanadilar. Shu sababdan ham ushbu hisobot so'nggi yillarda so'z erkinligi bilan bog'liq xalqaro imijni yaxshilashga harakat qilib kelayotgan yangi O'zbekiston uchun juda muhim deyish mumkin. Freedom House hisobotida O'zbekistonda so'nggi 4 yil davomida internet bilan bog'liq erkinlik vaziyati ketma-ket yaxshilanayotgan bo'lsa-da, hukumat axborot texnologiyalari infratuzilmasi ustidan yakka hokimlikni qo'ldan bermayotgani, bir qator bloger, jurnalist va inson huquqlari himoyachilari fishing kampaniyalar nishoniga aylangani, onlayn axborot hamon kuchli senzura ostida ekani ta'kidlanadi. O'zbekiston joy olgan eng oxirgi 10 talikka kiruvchi mamlakatlar qatorida Saudiya Arabistoni, Eron va Xitoy kabi inson huquqlarini qo'pol ravishda buzib kelishi aytiladigan davlatlarni ko'rish mumkin. Freedom House'ga ko'ra, O'zbekistonning o'tgan 4 yillik yangi tarixi davomida matbuot va ijtimoiy tarmoqlar anchayin jonlanib, mahalliy nashrlarda o'tkir muammolarni ko'tarib chiqishga jur'at paydo bo'lgan bo'lsa-da, o'zbekistonliklar nozik mavzularni internetda muhokama qilish, masalan, prezidentni tanqid qilishga hamon botina olmaydilar va ularning qo'rquvida yetarlicha sabablar mavjud. O'zbekistonning tarixi keskin tanqidiy chiqishlar qilgan yoki hukumat istamagan muammolarga tegingan jurnalistlar va faollarni repressiyaga tutish holatlariga boy bo'lgan. Bugungi kunda ham bunday holatlar kuzatilmoqda, deyiladi hisobotda. Freedom House ekspertlari ushbu so'zlarga misol tariqasida sport telekanali muharriri Bobur Akmalov va bosh rejissyor Jamoliddin Bobojonovlar Sardoba fojiasi oqibatlari O'zbekiston 24 telekanali tomonidan hayotdan yiroq ravishda yoritilayotganini tanqid qilishi ortidan ishdan ketishga majbur bo'lgani, yana Sardoba fojiasi jabrdiydalari bilan suhbati tafsilotlariga asoslanib ijtimoiy tarmoqda tanqidiy post qoldirgan jurnalist Anora Sodiqova bosimlarga uchragan, Xorazmda ko'cha yurishini yoritgan bloger Shabnam Allashukurova ruhiy kasalxonaga tashlanib, oxir oqibat mamlakatni tark etishga majbur bo'lgani hamda boshqa holatlarni batafsil tilga olgan. Freedom House bundan tashqari mahalliy nashrlar yuqoridan qo'ng'iroqlar asosida istalmagan materiallarni olib tashlashga majbur bo'lib kelayotganini aytadi. Bundan avval BBC So'x aholisi Farg'ona viloyatining o'sha paytdagi hokimi Shuhrat G'aniyev iste'fosini talab qilib, uni toshbo'ron qilgani to'g'risidagi maqolalar bir necha soat ichida qator mahalliy nashrlar saytlaridan g'oyib bo'lganiga e'tibor qaratgan, o'shanda mahalliy nashrlardan birining xodimi yuqoridan qo'ng'iroq usuli hamon keng amalda ekanini ma'lum qilgan edi. Freedom House nafaqat o'zbekistonlik matbuot vakillari, balki oddiy fuqarolarning internetdagi faoliyati ham hukumat tomonidan doimiy kuzatuv ostida ekanini ta'kidlaydi. Hisobotda aytilishicha, Amerikaning Verint va Isroilning Nice kompaniyalari O'zbekiston maxfiy xizmatlarini fuqarolarning telefon so'zlashuvlari va internetdagi faoliyatini kuzatish imkonini beruvchi qurilmalar bilan ta'minlab keladi.
Xulosa qilib aytganda, Freedom House hisobotida O'zbekistonda internet va so'z erkinligi borasida sezilarli ijobiy o'zgarishlar ko'zga tashlanayotgan bo'lsa-da, fuqarolarning konstitutsiyada belgilab qo'yilgan o'z fikrini erkin izhor etish huquqlari va senzuraga yo'l qo'yilmaslik qoidasi hamon hurmat qilinmayotgani, mamlakat demokratlashish tomon sekin odimlayotgan avtoritar rejimligicha qolayotgani ta'kidlanadi. 17 oktyabr kuni Xalqaro press klubning navbatdagi sessiyasida Oliy Majlis Senati raisi o'rinbosari Sodiq Safoyev ushbu hisobotga munosabat bildira turib, oxirgi 4 yilda ommaviy axborot vositalari bilan bog'liq vaziyat ijobiy tomonga o'zgarganini inkor etib bo'lmasligi, ammo oldingi davrning inersiyasi hali ham mentalitetda saqlanib turganini ma'lum qilgan. Bashart qandaydir mana siz ko'tardingiz Freedom House tomonidan blogerlarga qarshi qandaydir taqiqlar yoki bir salbiy munosabat bo'layotgan bo'lsa, buni men tavsiya qilardim. Aniq bir faktlarni bizga maxsus agentlik bor, himoya qiladigan, o'shalarga yuvortilsa, biz menimcha har bittasi bo'yicha qat'iy choralar ko'riladi.